ayollarımızı hapa qilaydigan biz bir xursand qilaydigan gapni ham gapirib qo'ya. Ha deb ayollarimiz domla kelib rosa bizni so'kib ketdi demasin. Opalar bir ellaringizdan mahal olganmisizlar? Men ishonch bilan aytaman, shu yerda 30 ta ayol o'tirgan bo'lsa, birortasi mahal olgan yo'q. Aniqman. Shu 100% aytaman. Ularni bitta ham ta erkak adashib ketib berib olmagan bo'lsa, agar. Mana hozir Abdullo nikohini o'qiyapti bilan mahal qo'ydi. Shu yerda uylanganlar. Opalar, singillar, eslinglar, domla qo'ygan mahrni siz haqqingiz bor eringizdan. Ha, erim boqiyapti yoki erkak ichatish mumkin. Men buni boqiyapman u. Kiyintiryapman u, uy-joy bilan ta'minlayapman. Undan tashqari berishingiz kerak. Nega ayol kishi, endi erim hamma kamchiliklarini qilib beryapti, rahmat. Tanjoni sog' bo'lsin, boriga shukr. Deyishingiz mumkin, lekin undan tashqari shu domla qo'ygan mahrni talab qilishga haqqingiz bor. Mana 3 million so'm mahr qo'ydik. Kelin bering 3 millionni. Qani, yo'q bola, qurt deb sanaychi deb. Ana bo'yniga chiroqlibdi tillo taqib olsa bo'ladi. Shariat buni ruxsat bergan.